Voy, begim bo'lsalar kerak. Darvozani tezroq ocha qoling. Siz ichkariga kiring. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum. Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Ertalabdan beri ish qilib bugun yetib kelsinlar deb yo'lingizga ko'z tikib o'tiribmiz. Rahmat. Voy. Kelin bola ko'rinmaydilarmi? Iye, hali begimni xabarlari yo'qmi? Kelin bola to to'ygacha jamolini qalig'iga ko'rsatishi mumkin emas. Qani, to'rga o'ting. Joyiz begizni yonida. O'tiringlar. Qani amin. Iloyo qo'sha qaringlar. Parvardigor sizlarga qo'sha-qo'sha pahlavon o'g'illar u oyjamol qizlar ato etsin. Amin. Allohu akbar. Qani, endi kelinga degan sovg'angizni bermaysizmi, kuyov? Garchi bu sovg'am niholdek yosh dilbar qallig'imni charosdek ko'zlari bilan bir qiyo boqishiga arzimasa ham, men buni chin dilimdan tuhfa etaman mahbubamga. Rahmat bekim. Bugun men bu yosh qallig'imni onalik mehri bilan o'z bag'rilariga olgan, yomon kunlarda achchiq so'z aytib uni dilini ranjitmagan mehribon xotinlarimni ham unutmadim. Bu sizga. Rahmat begim. Bu sizga. Rahmat begim. Voy, uni qarang, chiroyliligini. Buni qarang.